Mana yana o'sha bunkerlardan bittasi. Simli to'siqlar. Pulemyotcha. Bunaqa bunkerlardan 12 ta qurilgan ekan. 12 ta. Bitta o'sha Adolf Gitlerni qo'riqlash uchun mana shu joyda. Bunkerning ichiga sayohat qilamiz endi. Bizga qurol qarab turgani yo'q, bemalol kirib ketsak bo'ladi. Bunkerga kirish ichkariga. Mana o'sha bunkerda hech qanaqa ratsiyalar, kaska, qo'l granatalari, pulemyot o'qlari. Bunkerda ichida askarlardi. Sharoitda. Tushonkalargacha turib, tushonkalargacha. Il y en a qui étaient en veille et qui se relaillaient. Koteloklar, kaska. Eng muhim joyga keldik. Eng qiziq joyi mana. Gap yo'q. O'sha o'z davrida qanaqa jihozlangan bunker ichidagi pulemyot avtomatlar.